Endi quyidagi savollarning qaysi birlari ma'noga ega, qaysi birlari ma'noga ega emas? Ya'ni ma'noga egami degan savolga javob beramiz. Va birinchisi, dastlab qachon arksinus a ma'noga ega bo'ladi? Arksinus a ma'noga ega bo'lishi uchun a soni -1 va 1 oralig'ida bo'lishi kerak. A 1 ga teng bo'lishi ham mumkin, -1 ga ham teng bo'lishi mumkin. Shu oralig'ida bo'lishi kerak. Agar a 1 dan katta bo'lsa, ma'noga ega emas. Agar a -1 dan kichik bo'lsa ham, arksinus a ma'noga ega emas. Arksinus a faqat a ning mana shu oralig'idagi qiymatlardagina ma'noga ega. Shundan foydalanamiz. Mana birinchi misolni ko'raylik. A ning o'rnida ildizosida 5 -2 kelyapti. Birinchi misolda a teng ildizosida 5 -2. Bu son shu oralig'ida bo'ladimi? Ya'ni -1 bilan 1 oralig'ida bo'ladimi? Endi mana bu ikkita tengsizlikni tekshiramiz. Ildizosida 5 2 dan katta, bu musbat son. Shu sababli -1 dan ham katta bo'ladi. Demak, mana bu tengsizlik o'rinli. Mana bu tengsizlikni tekshiramiz. Buning uchun 2 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. Ildizosida 5 2 ni o'ng tomonga o'tkazsak 3 bo'ladi. Kvadratga ko'taramiz. 5 kichik teng 9. Demak, tengsizlik o'rinli. Demak, mana bu tengsizlik ham o'rinli ekan. Demak, bu ma'noga ega. Shunday qilib, birinchisi ma'noga ega. Ikkinchisiga o'tamiz. Ani o'rinda ildizosida 5 -3 kelyapti. Demak, quyidagi tengsizlikni tekshiramiz. -1 ildizosida 5 -3 kichik yoki teng 1. Tengsizlik bajariladimi? Tekshiramiz. Ildizosida 5 3 dan kichik son. Demak, mana bu yerda manfiy son ekan. Manfiy son bo'lsa, u 1 dan ham kichik bo'ladi. Manfiy son 1 dan kichik son. Demak, mana bu tengsizlik bajarilar ekan. Endi mana bu tengsizlikni tekshiramiz. Buning uchun -3 ni o'ng tomonga va chap tomonga plus qilib o'tkazamiz. 3 -1 2 bo'ladi. Ildizosida 5. Mana bu tengsizlikni tekshiramiz. Kvadratga ko'taraylik. 4 kichik yoki teng 5. Bu o'rinli. Demak, mana bu tengsizlik o'rinli ekan. Demak, har ikkala tengsizlik o'rinli. Bu son mana bu tengsizlikni qanoatlantiryapti. Demak, bu ma'noga ega. 3-chi misol. A ning o'rnida 2 minus ildizosida 10 kelyapti. Demak, -1 2 minus ildizosida 10, -1 va 1 orasida yotadimi? Mana bu savolga javob beramiz. Ya'ni mana bu ikkita tengsizlikni tekshiramiz har ikkalasini. Hop, 2 ildizosida 10 dan kichik, chunki ildizosida 10 dan 3 dan kattaroq son chiqadi. Demak, bu manfiy son ekan. Manfiy son 1 dan kichik bo'ladi. Demak, mana bu tengsizlik o'rinli. Endi mana bu tengsizlikni tekshiramiz. Buning uchun ildizosida 10 ni chap tomonga o'tkazamiz. Minusida plus bo'ldi. -1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 2 qo'shib 1 3 bo'ladi. Endi kvadratga ko'taramiz. Bu yerda 10 hosil bo'ladi, bu yerda 9 hosil bo'ladi. Bu tengsizlik noto'g'ri. Bu tengsizlik bajarilmaydi. 10 9 dan katta. Demak, mana bu tengsizlik bajarilmas ekan. Demak, bu son -1 dan katta emas ekan. Aksincha, 2 minus ildizosida 10 -1 dan kichik ekan. 2 minus ildizosida 10 kichik ekan -1 dan. Demak, bu yerda mana bu a soni bu oraliqqa tegishli emas ekan. Bu ma'noga ega emas. Arksinus 2 minus ildizosida 10 ma'noga ega emas ekan. Va nihoyat mana buni 4-chi misolni ko'ramiz. Bu yerda pi taqsim 2 shu oraliqqa tegishlimi? Yo'q. Pi taqsim 2 bizga ma'lum, pi taxminan 3.100 dan 14 ga teng. 14, 15 shunday davom etadi. Bu 3 dan katta son. 3 dan katta sonni 2 ga bo'lsak, pi taqsim 2 bu 1 dan katta son bo'ladi. Demak, pi 3 dan katta son bu 1.5 ga teng. Demak, pi taqsim 2 1.5 dan ham katta. Demak, mana bu tengsizlik bajarilmaydi. Demak, bu ma'noga ega emas. Shunday qilib, birinchi, ikkinchi qismda berilgan mana bu arksinuslar ma'noga ega, mana bular esa ma'noga ega emas.